Assalomu alaykum hamma-hammaga, hurmatli YouTube kanali a'zolari. Bugun men haqimda ko'rsatuvni navbatdagi mehmon ekanman. Bundan bir tarafdan xursandman, bir tarafdan xursand emasman, chunki hozir joyida savollarni tashlashdi. Xo'sh, birinchi savolim, men MT Showkids loyihasi boshlovchisi bo'lmaganimda sheriklarim yaxshi bo'lardi. Men xonanda bo'lganimda san'atni bir cho'qqisiga chiqardim. O'zi bir sirni ochish kerak, men o'zi aktyorlikdan ko'ra hozirgi kunda ham hattoki u yo'nalishni tanlamagan bo'lsam ham xonandalikka ko'proq qiziqaman. Agar katta yoshli teleboshlovchi bo'lsam o'ylab ko'rmagan ekanman, to'g'risi. Men Ulug'bek Rahmatullayevni o'rnida bo'lganimda 16-17 yoshimda degan qo'shig'i 11-12 yoshimda deb aytib chiqqan bo'lardim. Men yaxshiroq maosh evaziga boshqa kanalga taklif etishsa ketmasdim. Chunki endi meni taniydiganlar bor, hali unaqangi taniqli emasman, xudo xolisa. Inshaalloh sekin-sekinlik bilan mana shu milliy kanalni mani ko'targan desam bo'lar bo'lmaydi, chunki sehrli oqshom degan ko'rsatuv bo'lardi. O'sha ko'rsatuvda qalampir bo'lib chiqqanman, undan keyin sekin-sekin aralash-aralash va hozirgi kunda MC Showkids. Shuni orqasidan tanildim, men endi maoshiga qarab o'tirmayman. Hozirgi kunda ham ko'p tushgan, unaqa nima desa bo'ladi, takliflar. Men yoqtirmaydigan inson menga samimiy munosabatda bo'lsa, bu tabiiy hol, chunki urushib qolgandan keyin qanaqadir ish tushishini bilib turib o'zini yaxshi tomonga o'zgartirgan. O'zimdan katta yoshli qiz sevgi sor qilsa, u har kim bo'ladi. Instagramda, hayotda ham ba'zida uchrab turadi. Nimadir deb rahmat, xursandman deyman. Instagramim bloklanib qolsa, bilmayman. Unaqa demay, aka, iltimos, yaxshi niyat qilaylik. Endi sekin-sekin ko'tarilaman. Men maqtanchoqman, chunki maqtanchoq emasman. Aka, aslaman malaka ko'rsatishgan. Maqtanadigan xalq chaniq ish qilganimiz yo'q. Xudo xolasa bir O'zbekiston xalq artisti yoki bo'lmasa O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist bir unvonini olganimizdan so'ng sirachakaga maqtanib yuraman. Lekin hozir bir tarafdan maqtansam ham bo'ladi, chunki men haqimda ko'rsatuvga boshlovchi nima desa bo'ladi, mehmon sifatida kelganimdan menga yolg'on gapirishayotganini sezib tursam, yig'ishtir karamsho'rvin tilingni aylantirma deyman. Hech qachon o'sha insonni gapini oxirigacha eshitmasdan joyida stop beraman. Nohaq menga qo'l ko'tarishsa, unaqa bo'lsa men ham nohaq qo'l ko'taraman. Telefonimni yo'qotib qo'ysam, buni yo'qotishdan qo'rqaman. Chunki shu paytgacha ko'p telefon yo'qotganman. Ichida 3ta sim kartasi bor telefonimni yo'qotdim. Kimnidir xafa qilib qo'ysam, kimnidir xafa qilsam o'sha odamdan kechirim so'rashim juda ham qiyin. Ko'p gapiraman chunki ko'p gapirishimning sababi. Misol, ko'p savol berishadi muxlislarimiz ham. Ko'p gapirib jag'im og'rib ketmaydi deyshadi. Yo'q, men gapirmasam jag'im og'rib ketadi. Men a'lochi emasman, chunki oppa. Bitta to'g'ri, men a'lochi emasman maktabda. To'r ko'proq, ammo lekin bekitmasdan yetaman. Oldingi yil choyrayligimda 2-3 bo'lgan. Men ayrimlar hali bola deb o'ylashadi, aslida bolaman. O'g'il bolaman. Menga mashina sovg'a qilishsa, o'sha odamni har bitta duoimda duo qilib chiqardim. Mashinaga to'g'risi juda ham qiziqaman. Agar telekanal rahbari bo'lsam, men haqimda ko'rsatuvni milliy kanalda qo'yardim agar. Do'stlarim meni xafa qilishsa, uzog'i nima soatga qarayman, masalan, mana hozir 15:57 bo'lsa, 16:00 da ya'ni yarashib olgan bo'lamiz-da do'stlarimiz bilan. Agar taniqli san'atkor menga odobsizlik qilsa, o'zim nima desa bo'ladi, hurmat qilib, o'sha insonni bir boshqacha tasavvur qilib yurgan bo'lsam, agarda menga nisbatan odobsizlik qo'ysalar, o'sha insonga shunchaki ko'ynim qoladi va boshqa ular u inson haqida gapirish hojatim yo'q. Nafaqat san'atkor, balki insonlar sifatida ham qo'rqinchli tush ko'rsam, bu tushimni oldinlari etardim, hozirgi kunda hech kimga aytmayman. Shunchaki o'sha narsani o'ylab yuraman, lekin shunaqa vaziyat o'q qoladiki, o'sha tush ko'rdim, ertasi kuni ko'zimni yumsam uyqu ketishdan oldin o'sha narsa ko'zimni oldiga aylanaveradi deb bilmayman nimaga. Katta pul evaziga uzoq hududga to'yga taklif etishsa boraman, pulim umuman qolmasa. Umuman pulim qolmaganda endi avvalambor Allohdan so'raymiz, endi berganiga shukr qilib, oyoq qo'limiz sog'ligiga shukr qilib yuraveramiz. Men yoqtiradigan inson menga qo'pol munosabatda bo'lsa, naqangi bir ichimdan bir alam tuyg'usi paydo bo'laveradi. Ayniqsa u odam bilan ancha yillik tanish bo'lsa, agarda do'stlarim yoki tanishlarim bo'ladigan bo'lsa, bir qanaqadir alam tuyg'usi bo'lib turib, o'sha odamni
shunaqa bir yomon odatim bor, o'sha odamni chiqishtirmaslikka harakat qilaman. Buni do'stlarim bilishadi. Menga qo'shiq aytish taklif qilishsa aytardim, chunki bu meni bir ushalmagan orzularimni desam ham bo'ladi. Bu kichkinaligimdan bitta-ikkita videolar bor, hattoki umuman hali san'atga aloqam bo'lmagan paytlari shu 8-9 yoshliklarimda qarindoshlarni to'yida mikrofon bersa bermasa sahnaga chiqib olib o'sha Jasur Umirov Oyisha qo'shig'ini aytib yurardim. O'zimga o'zim ha baqirib hozir o'sha videolarni ko'rsam bir tarafdan kulamanda to'g'risi shu manmidim. Lekin qo'shiq aytish taklif qilishsa jon deb borardim. O'zim ham niyatlarim bor, qaysidir studiyada o'sha kuni o'zlariga ham aytdim. Qo'shiq yozish niyatim bor, o'zim yoqtirgan qo'shiqlarimni. Bir ko'rishda sevib qolsam, sevgi ertak, sevma tentak deganda bittasi. Nima deyman endi? Aytilganku, shu kimnidir yoqtirsangiz uni o'ziga yetib qo'ying deyilgan. O'ziga yetib qo'yardim. U bekitib yurib, u qanaqadir cherriz, qanaqadir bir gaplar qilmasdan shartta yuziga aytaman, o'g'il bo'lamanku. PRT kanallar intervyuga taklif qilishsa, to'g'risi chiqmasdim, chunki yillar davomida sekin chertib chiqayotgan nima desam bo'ladi, kino ko'rsatuvlarimizga bir donagina qaysidir 10 minutlik bir piar uchun hamma narsani buzib yuborib, tomoshabinlar ko'ziga umuman boshqa inson bo'lib ko'rinib qolganimdan ko'ra, mayli o'sha 20 mingta yoki 30 mingta podpischikka emas, lekin o'zimni urvenimda yurganim yaxshi. Men 4 sinf deb o'ylashadi aslida. Bilibsiz-a? Aslida o'zim 9 sinfman, 2005-yil 21 dekabrda tug'ilganman. Ko'plar 4 sinf deb o'ylaydi, hattoki mana ko'chada yurganimizda ham, voy anu bola-ku deyishadi, rasmga tushishadi. Qayoqdan bu kichkina bolaga buncha gap deyishadi-da. Yo, o'zing necha yoshsan deysa, 15 yoshman desa, mundoq qarab turadi-da. Baribir aktyorsan-da, hazillashasan-da, baribir hazillashasan-da deyishadi, lekin rostdan ham 4 sinfga o'xshatishadi hamma, hatto sinfdoshlarim ham shunday. Agar liftga qamalib qolsam, voy. Bunaqa holat bo'lgan. Endi u paytda endi balki sizlarga kulgili tuyulishi mumkindir. Bir marta 4 sinfligimda liftda qotib qolganman. O'zimni qo'lim qichigan, chunki qiziqardim-da u payt. Har safar liftni ochib ko'rardim, lekin u bilmasdim men. Masalan, 4-chi bilan 5-chi etaj oralig'ida lift ochilsa qotib qolishini. Bir kun maktabdan qaytayapman. Shunda ochganim bilaman, svet ham o'chdi-da, eshigi oxirigacha yopilmasdan oldimda beton. Pastimdan 4-chi etajni kallasida turibman, tepamdan 5-chi etajni oyog'ida turibman-da, ko'rinyapti, lekin sig'miyapti, sakrab chiqaman desam. Nima qilishni bilmayman, eshik yopildi, sekin-sekin kislorod yetishni boshlamayapti. O'shanda bilmayman, shunaqangi ichimdan nimasi bo'ladi. Telefonim yo'q edimi o'sha payt, bilmadim-u. Shunaqangi bor kuchim bilan tepganman, urganman, oxiri undan keyin bir 2-chi etajda turadigan bitta buvijon bor edilar, bir yoshlari bir 70 ga chiqib qolganmidi, bilmadim-u. O'shanda ular eshitib qolganlar, 2-chi etaj turib eshitib qolib, undan keyin uydagilarimga chiqib, uydagilarim eshitib, keyin anaqa lift tuzatadigan inson chaqirib, uni qutqarib olishgandan keyin o'shandan beri bir haftacha liftga chiqmasdan 5-chi etajgacha peshkom tushib chiqqanman. Agar hozirgi kunda qamalib qolsam, shunda qo'ng'iroq qilaman. Agar o'qituvchi bo'lganimda. Voy, yuragidagi dard. O'qituvchilarim qilgan ish qilmasdim. Endi o'qituvchi bo'lganimda misol inshaalloh niyat bor, teatr studiya ochib, aktyorlik mahoratini dars berish, ammo fan bo'yicha o'qituvchi bo'lasam, milliard dollar beraman sen bo'lmasdim, chunki bolalarni aqlsiz qilib qo'yishdan qo'rqaman. Bilmadim, balki bo'lib ketar. Endi peshonamizga yozganlar, ammo lekin niyat bor aktyorlik mahoratidan o'qituvchi bo'lish. Agar sanoqli umrim qolganini bilsam. Endi avvalambor 2 daqiqadan keyin nima bo'lishini bilmaymiz. Hozir bu hayotda bo'laman, bo'lmayman bilmasdim-u. Agarda bilsam konkretni, endi bu oy Allohdan-u, agar konkretni 2 minutdan keyin o'lasan desa, shunda tahorat olib 2 rakat namoz o'qib kalimani qaytarib o'tirgan bo'lan. Kayfiyatim yo'qligida kulishga to'g'ri kelsa, nima desa bo'ladi, juda ham bir kulgili gap eshitsam ham to'g'risi kula olmayman qanaqadir. O'sha kayfiyat ko'tarishga urinayotgan odam o'sha payt ko'zimga yomon ko'rinib ketadi qanaqadir. Misol do'stlar orasida ham kayfiyatim yomon, bolalar hazil huzur qilib u yoq bu yoqdan gapirsa, undoq qarab bo'ldi qiyin deyman.
jim tur ozgina deyman yoki bo'lmasa shunda o'sha krugdan sekin chetga chiqib ketib yoki uyib ketaman yoki bo'lmasa quloqimga naushnik tiqib qo'shiq eshitib bir aylanib yuraman. Jamoat joyida yiqilib tushsam bunaqa vaziyatlar to'g'risini aytsam ko'p bo'lgan. Eng qizig'i bilasizlarmi qaysi paytda bo'lgan? Bozorda bo'lgan yoki bo'lmasa mana xalq orasida bo'lib qolgan. Endi o'sha insonni ko'zi tegadigan gap rost, bu narsani bilaman chunki odamlar qaraydi, voy qarani bolaka deydi-da. Endi u payt biz ham deb turib olamizda, ketayotgan paytim paxt yiqilib tushdi yoki bo'lmasa oyog'im tayinib ketdi. Chetga o'tib ketaman deb uyalib, lekin o'zimni ustimdan o'zim kulaman o'sha payt. Abbos, jinnisan, jinnisan deb qo'yaman o'zimga o'zim. Muhim syomka oldidan ko'zimni ari chaqib olsa, muhim syomka jarayoni bo'lsa aytaman. Aka yoki opa mana shunaqa mana shunaqa deyman, rasmga tashlang yoki bo'lmasa o'zim bilan ko'rishaman, ari chaqdi deyman. Siz menga farqi tushib beraveraman deyman. Qaysidir viloyat hokimi bo'lsam, agar viloyat hokimi bo'lib qolsam, bilmadim endi o'sha viloyatda yashovchi insonlarni bo'layotgan muammolarni yechishda o'z hissamni qo'shardim. 5 yil oldim men. Men 10 yosh edim. Zo'r davrli edi o'sha payt. Ham kichkina edim. Muammo yo'q edi. Hozir bormi deyishinglar mumkin, bor. 20 yildan keyin men, mana bu savolning keyingi varianti, 20 yildan keyin men 25 yosh bo'laman. 35 yosh bo'lar ekanman. 20 yildan keyin to'g'risi niyatlarim juda ham katta, orzularim, maqsadlarim, xudo xolisa ularga birma-bir erishib borishda harakat qilamiz. Ammo shu bir butun dunyo mayli O'zbekiston taniydigan faqatgina bir qanaqadir Abbos Kamoliddinovsa, voy, o'sha bachkanami deyishlar emas. Voy, yo'g'e, o'sha bolami deb meni eslashlarini xohlayman. Agar 20 yildan keyin xalqimizni sevimli hamda suygan aktyori bo'lish boshqa meni unaqa katta orzularim yo'q. Bu san'atdagi orzuim va hayotdagi orzularim bor. Ota-onamni haj safariga yuborish, umuman o'zim borib kelish. Xullas, shunaqa. Endi har xil yaqinlarim efirga chiqishimni taqiqlashsa, ya uydan qochib ketaman. Unaqa deb aytaman. Manimcha taqiqlashmasa kerak. Yana bilmadim chunki ota-onamga qilayotgan ijodim yoqadi. Lekin har safar tanqid qilishsa ham, ammo lekin ichichilardan yoqtirishlarini bilaman chunki ko'zlar aytib qo'yadi har safar. Men o'zimga quyidagicha ta'rif beraman. Ta'rifni inson o'ziga o'zi bersa faqat yaxshi tomonlarini aytsa kerak, bilmadim. Yana endi uni meni taniydiganlardan so'rasanglar bo'ladi. Nu xarakter jihatimdan kelib chiqib gapirsak, ko'p gapiraman. Bir, ikkinchisi, bu narsani o'zim ham sezaman, haddan ziyod hazil qilib yuboraman. Uchinchisi, kayfiyatim juda tez o'zgaruvchan. To'rtinchisi, xiyonatni yoki bo'lmasa qanaqadir bir sotqinlikni kechirgan. Eng nima desa bo'ladi, kattalari shu. Aziz va muhtaram yurtdoshlar, hammanglarga rahmat kattakon vaqt ajratib meni tomosha qilganingiz uchun. To'g'risi bu ko'rsatuv haqida oldin bu ko'rsatuvni ko'rmagandim, bilmadim va ko'rmaganman. Bunaqangi Oscar mukofotiga erishish kerak bo'lgan men haqimda degan ko'rsatuv ko'rmagan ekanman. Endi bundan buyon har bitta sonni ko'rib chiqaman. Ammo lekin Durdona Qurbonova bilan Dilnoz akani ko'rdim o'sha kuni. O'sha ikkita insonni ko'rdim. Endi bundan buyonga o'zim chiqqanimdan keyin hammasini ko'raman. To'g'risi maza qildim. Bunaqa ko'rsatuvga har kun chaqirsanglar, har kun kelaman. Rahmat kattakon. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.